Assalomu alaykum, xayrli kun hammaga. Tunda dam olgandim, endi mana yurib kelyapman. Chimkentga kirmasdan dam olgandim. Endi Chimkentga qarab kirib kelyapman. Qozog'iston, Chimkent. Chimkentga ham ozgina qoldi mana. Kirib boryapman Chimkentga. Chimkent qalasi. Temurlan Tasjo'la. Tarafga qarab ketamizda endi. Temurlan qayerda sandim. Chimkent için bir kun bitadi-da. Yo'llar. Abest yo'llar taptala. Yo'l yo'q, yo'l. Bundan boshqa yo'l ham yo'q. Yuray desak. Hamma yo'l bir bo'ladi, shu Chimkent ichida yurish bir bo'ladi-da. Yaxshi bugun sal profga kam ekan. Bo'lmasa bitta signal berib, papara berib qila. O'ngdan, chapdan yurishadi. Toshkent trassasiga tushsak yaxshi bo'lib ketadi hozir. Ozgina qoldi, mana Toshkent trassasiga tushaman. Zo'r bo'ladi keyin yo'l. Chegaragacha. Toshkent trassasiga ham shu oldi yana. Betlar yaxshi lekin yo'llar ancha. Tekis. Qo'ziqurt Peraval. O'zi ozgina Peraval ham tikka cho'qqida. Chiqib olamiz shu bilan. Tushib ketamiz-da. Peraval. O'zbekistonga yaqin qolganda mana O'zbekistonning barhavosi sal tuyulmoqda. Chegaraga ham ozgina qoldi. Tamomlasa. Toshkent 66 kilometr. İnşallah sağ salomat yetib kelib oldik mana. Yo'q, ozgincha qoldi. Ilijovkaga qarab ketdim, Ilijovka, Sirdaryo adam ekan. O'sha tarafdan o'taman endi. Bananni o'sha tarafdan o'tkazadi o'sha yerdan. Mayskidan boshqa bananchilarni banan o'tadi, biz yuklagan bananlar Ilijovkadan o'tadi. Asta sekinlik bilan yetdik endi. Ilijovkaning yo'li ham juda trampolinda shirq-shirq tiqir ketaveradi endi. Qoplanbek, Maqtaral Qoplanbekda ketyapman. 3 ta mashinamiz. 2 ta hamkasb bor. Birgalikda endi bitta joydan ortilgan birgalikda bo'lib qoldi endi. Havo pasayibdi, 25 gradus bo'lyapti.
Biz kelishimizdan oldin 35 graduslar bo'lib turgan ekan bu yerda. Bizni kelishimizga havolar ham pastlab qolibdi mayli. Boriga shukr. Bahor fasli yaxshi-da. Chiroyli. Daraxtlar ko'klam bo'lgan. Yosharish fasli deydi-yu bahor, ha? Ilichovga yo'lamaga qarab kelishda shu yo'lda Vesovoy kontrol o'rnatildi. O'rnatib bu ishga tushdimi, tushmadimi bilmadik. Aniq ma'lumot yo'q, lekin hamma asta-asta yuribdi bu yerda. Vesovoy kontrol o'rnatilgan gabaritli taroz. Vesovoy kontrol o'rnatgan o'lchov tarozini yo'lda o'shanga yarasha qilish kerak-da. Hozir o'rnatgan joyi chista, hozirgi o'tgan joyim yaxshi mana. Bu joy kontroldan o'tgandan keyin chataq. Monitorlar ishlab turibdi lekin qachondir ishlaydi, qachondir qiladi-yu. Lekin hamma yo'q tayyor qilib turib keyin ishga tushirsa yaxshi edi. Mana bundaqa yo'lda hozir o'tishni qaranglar, mashinani kelayotgan. Hozir men hamma yerda o'taman shu holatda. O'ngga, chapga yarim metr kabina borib qaytib shuna qilib o'taman. Bu yoqda o'lchov tarozi bor. Mayli, gap bo'lar. Voy. Alloh, nimasini aytaman bu. Judayam chatoq. Shunaqa ham bo'ladimi? Boshlandi. Chigitga mavzumida o'ynandi. Dabdalasini chiqarib yubordi bor-ku. Chigitgalar. Xohlasa mana Yallamani yo'liga ham yetib kelib qoldi. Shu joyda Rost Aziya neft degan zapravka bor, ko'k zapravka. Bir marta zapravkadan salarkasidan quygan edim. Salarkasini Qarabeyga, Ekatstuvasi yaxshi baraka qilgan edi. Rangroyi, hid qushi. Hozir kirib ko'raman endi. Holatga qarab turib. Joyga to'xtadim. O'chirt qaranglar. 4, 5 ta mashina bor ekan o'chirdim. Bu avtobuslar. Yo'ldagi chatoq joyda patkirel qoldi o'sha joyda. Dabdalasini chiqarib yubordi lekin bor patkirel. Mayli. Strashniy talafot bo'lmadi. Iloji yo'q. Ustki qismini o'sha joy olib qoldi endi. Mayli. Boriga shukr. Nima qilardik? Salarkani qo'yamiz, keyin yo'lda davom etamiz. Ozgina qoldi. Granitsaga. Istegan narsalarga qo'yib tursam, shunaqa qilib olib, baklashkaga. Holatini ko'rib, keyin nima qilaman? Xolodilnikka to'ldirdim, endi bu yoqda. Salarkani rangi, hid qushi. Men doim salarga qo'ysam, shunaqa baklashkaga olib, hidini yoqib ko'raman. Hidida shu. Короче, da ko'rib olaman bunday. Qanaqaligini. Mirzashol tumaniga ham yetib ketdim. Mirzashol. Bu yoq hech qancha qolmadi. Atakent 14 kilometr. Atakent Jetsay audani. Sirdaryo Ilichovga tamojniga qarab yurish. Yo'l abes qilib qo'yibdi. Qaysidir ko'prik remont bo'layotganiga mahallaning ichiga, dalaning ichiga qarab boribdi. Bitta mashina kelyapti. Men ham shu tarafga qarab yurdim. Birinchi marta bu taraflar.
Ustidan bitta ko'prik qo'porib ketib shekilli. Bezda ahvoli ham chatoq ekan. Mayli sabr endi bir narsa qilib chiqib olsam. Asta shekilli bilan. Yaxshi lekin asfalt ekan, tor bo'lib nima asfaltlar ko'chib ketgan ekan. Bunday qoldi. Ko'ppar soyda. Eng mazza joyi. Stankaga kirdim, mashinani yengil dezinfeksiya hisobida mo'yka qilishdi. Endi chegaraga qarab harakatlanyapman. Qisqasi, chegarada mashina kamaygan. Granitsa. O'sha yo'q hisob. Turibdi ekan. Dokumenti yo'qlar. Yo'q ekan. Chegarada bir 8 ta mashina bor ekan, xolos oldim xudo xolasa. Ular dokument tayyor bas. Sirdaryo Lichovka, Qozog'iston taraf. Atabekin. Xudo xolasa, hozir ketib qolamiz. Xudo xolasa Qozog'istondan familiyalarni qilib hamma yoq tayyor, o'chirib kutyapman. 2 ta mashina bor, ikkala mashina tortsa o'tib ketaman. Sirdaryo Lichovka. Neytralga ham chiqdim. O'zbekiston chegara turoq. Shu joyda O'zbekiston. Qozog'iston qoldi orqada. O'zbekiston Respublikasi. O'zbekistonga ham o'tib oldim mana. Xudo xohlasa oformleniyani qilib, keyin shu bilan yuk tushirishga qarab kirib ketamiz. Bananyo. Oformlet qilib olsa jetda, xudo xohlasa, oformleniyani qilib, keyin asta sekinlik bilan harakatlanamiz-da. Bu tarafga qarab. Dokumentlar bitib, oformletlar qilinib, endi Toshkentga qarab yo'l oldim. Qachon shu yo'l tekis asfalt bo'lakin-a? Shiraqa tashlaydi ya, albatta. Qachir qilib. Ochilmagan joylarini ham ochillatib tashlaydi mashinani. O'ttiz 39 ga ham yetib keldim. Большой груз. Bas. Bu ham bo'shab chiqdi ertalab yuk ortadi. Большой груз. Bas. Большой груз. Topishib olganimiz, ikkalamiz bir post. Nega? Notami. Большой груз.